ma utru vale, ma anche cosa utru ora. Che posso prendere ci va utru vale? Oye. Ha che ne inde? Che ne? Ma utrmeme. A ma nam charchada ma ne utrgim kelyapti. Odamlar bilan gaplashgim kelyapti mana bu yuz yozganlaridan. Kim, kim, bo'pti, bo'pti, kim. Balena kanda endi nima qilasan? Ko'nasan-da. Supursan bo'lsa bu. Hech qayta. Ha? Bala, bala ekansiz-da, bala erkalaysiz-a? Mana shu yerga o'tiraman. Ko'tarmaydi mani, u tepa ko'tarmaydi. Xudo. Ha. Ichkariga kirib men o'tirib olaman endi. Oh, boshini urdi-yu. Bo'pti, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Boshingiz urvardi. Shu acha menga joy berishingiz kerak edi, birga o'tirar edi. Hech kim yozmayapti, Aminaxon. Hamma tomoshabin. Alla qilasizmi? Ha? Alla qilasizmi? Yuring. Yuring. Alla qilasiz. Hozir nimaga kiramiz? Nima edi oti? Belanchangizga kiramiz. Yuring. Yo, aya ham chiqib bo'ldi-yu. Sizlar oldinga kirib ketib turadi. Kuyov balaya. Kuyov bala bu. Ha, ha, qayerga ketyapti? Kuyov bala bu, kuyov bala mana. Muhammad. Boringlar, bir aylanib kelinglar. Aylaninglar. Men sarafan oldiga borib kelinglar. Baqakini qoching, mashina kelyapti. Shin, shin. Kuyov bola ham uxlab qoladi, bir borib kelinglar. Shu kompyuterga allergiya bo'ldimikin deb o'ylayapti. Menimcha bu nima filtrlanib qolgan.